Bolam, yaxshimisan? Assalomu alaykum Ishlaring xola, yaxshimi? yaxshimisiz? Sog'ligingiz Charchamayapsanmi? yaxshimi? Bir oydan berichi qozonim go'sht ko'rgani yo'q. Yolg'iz ayolman. Endi o'shanga pensiyamni xarajat qilib qo'yibman. 20 ming qoldi. Shunga loyiq go'sht ber, bolam. Bo'ldi Baraka xola. top. Duo qilsangiz bo'ldi. Duo qilaman, bolam. Pichog'ing yog' ustida bo'lsin. Allohu akbar. Bu pulingizga emas, bundan ham ko'piga arziydigan qilib Ey, beraman. tanjoning sog' bo'lsin. Anu nimadan qo'shib yuborgin? Anu sharridan. Qozonga yog' o'rniga solaman-da. Mayli, mayli xola. Endi anu suyakdan qo'sh, ili yog'idan. Lapcha solsa zo'r bo'ladi-da. Qani bolam, sola qol. Xo'p, xola, xo'p. Bo'ldimi? Ha, baraka top, baraka top. Har oyda kelib turaman.